Aziz yurtdoshlar, Rossiyaning istalgan shahridan turib, O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikistonga Uztrans orqali eng arzon va ishonchli avia biletlarni sotib olishingiz mumkin. Belgilangan kommentariyada qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Parvozingiz bexatar o'tsin. Taniyman siz bilan. Siz bilan bir martaba juda ko'p marta ko'rishganmiz. Qo'ysiz. Siz Jumani yozgan qizmi? Bilmiyorum sizga kim nima deb yozyapti tushunmayapman, lekin siz aytayotgan odamlar hech qaysini tanimayman. Menga hech kim yozmaydi, men o'qishni bilmayman, jinni. Men o'qishni bilmayman. Ha, bilintirib o'qishni bilmasligingiz. Baxtiyor, Ilhom, Firuza, Dildor sindoshlaringiz. Men bilaman-ku. Yo'g'e. Ya. Dildor, Baxtiyor. Familiyangizni aytib beraymi? Bitta so'kmoqchi edim, qotib qoldi. Qotib qoldi. Ismaringiz, ismaringiz. Yondirdim qalbimni, aman, eka. Ha, kelursan bor, ye, kim? Men. Assalomu alaykum. Tujhe dekha to jana sanam. Hayron qolpa, bir 200 dan ham keldim, mana oldim geldim. Sanam. Meni kajilim keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qulay sizga, qaylanasiz? Ko'z timonim, ko'zmunchog'im. Har doim gidi o'yinda. Har doim gidi o'yindaman. Sizam yomon o'rgandingiz, yuzdan chiqmay. Yoqmaydi ko'chaga chiqish. Uydan chiqmayman, o'zi magazinga chiqmasam, faqat uyda. Bir 7 yillar ko'chada yurganingiz sizda yo'q, ha? Qachon? Odamlar o'tmishni unutadi odamlar. Chesti, tuhmat qilmang. Hamma ko'rib o'tiribdi. Men uydan chiqmayman ko'chaga. Maktab payt maktabga borish uchun chiqaman, kollej maktabiga shunday. Oradan 6 yil o'tdi. Nima topdim TikTokda? Ko'plarga yoqdimmi, yoqmadimmi, xo'p bo'pti. Yo'q bo'lib ketma birodar, topganimda bo'pti. Bilmadim, balki mo'mod taring ko'pdir. Atrofimda aylanadi dushmanlar. Kim-kimligini bilmadim, 26 yil yashab. Aytganlarim bari es ketmaganlarim talash. Ismim Sardor, lekin mani ichimda yashamaydi. Odilxon. Jigarim, jigarim zo'r, sizlar zo'r. Yo'ni qara. Yo'ni qara. Zo'r. Ich qola hojimni ol, men jiballanib keldim. De, ajrash. Chiq, xabar ato, chiq. Anada xonada hammas. O? Voy jonida. Baq vaqtimiz keldi-yu. O'rtalik yutilik nima bu ahvolda? Ye. Qalbingiz. Siz tuxumda sarig'ini yutasiz. Iloji yo'q. Yo'q, odam bo'lmaydi. Bitta. 2x. Evet, yıldızlar geldi. Yıldızlar. Burada gül. Oy, yemez. Ana o. Ana, ona da. Yok, kim gel, kim bot gel, tane. Yeli, burada gül. Şimdi burada gülden çıkmazsa olup kalmış olur. Burada gül. Yok, burada gül.
Qani mablaring? Ой, текст я кинул. Ой, ебал. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Ammajon. Yo nega endi hokim olib ketdi? Bitmang urdi. Ha, oxiri. Oxirini. Oxirini boshlaymi? Oxir. Bir telefon. Uyga borganmi men hali? Mana shular ko'ring. Buning aytsam. 10 kun yuraman hali O'zbekistonda yana ketaman. Zaratga qo'yinglar, azdochadi efir, azdochadi akalar. Hammaga rahmat.